Смена! Мен Гапаров Уланбек 1981 жылы Баткен районунда төрөлгөм. Кичинекейимден эле 5-класста баштап футболго кызыгып баштагам. Күн выходной болды. 2 выходной, бүгін тренировочный процесс. Средний болады, втягивающий. Ар бир оюнга подход керек да, даярданыш керек. Барып эле раз ойноп койбой. Мисалы турнирге барсак, кечинде биз балдардын состояниясын карайбыз. Азыркы неме бар, бая гаджеттер, соткасы менен түнү менен уктабайт, соткасын алып коебуз. И что балдарга мотивация беребиз, ар бир оюнга даярданыш үчүн, даяр болуп чыгыш үчүн да, ошондо жеңиш болот. Лучший тренер деген наамды алдык. 14 жаштагы биринчи лиганын. Бул 2021 жылы мана турнир посвященного Всемирному дню футбола дейт. Мана чемпионатта алгачкы орундарды алып келдибиз. Биринчи жылы акыркы место болсо, көп командага ири эсеп менен утулсак, азыр бар Баткен дегенде коркот. Тренер болуп келгенден кийин башында кыйналган. Тыштап коеюн деген күндөрүм болот. Мисалы кыйын, бала топтоп, бар бир балага ар бириге өзүнчө подход керек. Birinin семьясы мындай, бири характери бар. Мен даже немеге да балдар чакырышты Бишкекке. Бизге келип иште бериң. Деди, мен Бишкекке, Жалабатта немелер болду, предложение. Бирок балдарды тыштап кеткенге көз кыйбат да. Эси мен кетип кала берем, кетсе, акчасы жакшы, мага акча неме кылып берди. Просто бул жакта балдар калып кетет. Ошончо мээнет, 4 жылдык мээнет текке кетет. Поляны өзүбүз карайбыз, что балдарга неме болсун деп. Полный бизде тренерский состав, поляны чөп ороз, суу коебуз. Көп нерсе жумушту өзүбүз кылабыз. Эми ошончо мээнет кылып, бул поля бир убакта вообще начар болуп калган эле. Азыр Кудайга шүгүр, поля жакшы болуп калды. Эми дагы тыштап кетип калсаң, дагы калат, дагы жок болот. Ар бир эле тренердин биринчи эле кыялы, ар бир окуучусу улуттук курамада, национальный сборной Кыргызстанда ойносо, 20 бала болсо, 20 баладан ашы барса 2-3 футболист калат. Мисалы, кээ биринин ата-энеси башка окуу жайга тапшырат, турмуш шартыга карайт, башка немеге кызыгып кетет экен.
eleme emas, общий batgan uchun bu bizning komanda uchun keyingi выходga, play-offga chiqish utuq bo'ldi. Bardo suyunib turamiz. Bu 1-4 finaldan çeyrekten chiqdik. Keyingisi уже Bishkekda finalniy часть bo'ladi, 4 komanda. Yugdan 2 komanda, severdan 2 komanda. O'yin total bo'ldi. Har bir o'yin bizga jo'nakoy bo'lmaydi. Значит, har bir o'yinga nastroy qilib chiqamiz. Men tushunib, har bir trenirovkaga dayargarchilik ko'ramiz, plan yozamiz. Bu hozir men kunimlik plan yozsam, haftaning ayağında bir haftalık nedelniy plan yozamiz, bir aylık годовой plan var. Bizim federatsiya proyekt Modern Coach degan proyekt 2 yıllık proyekt oldu. Her bir rayonda, her bir yerden Kırgızstanda. Baldardı tаңдап alıp spesialniy okutuştu. Oşol jerde okuduk. Al жерден көп tajriba topladım. Anan kollegalarım menen neme kılıp turabыз. Oput almaşıp bilbegенди сурайбыз. Bara ошол опыт ашаткен. Дагы эле неме кылабыз, биз келечекте муну А лицензиясын окуганга даярданып турабыз. Бул өтө татаал иш. İçige kirgенден кийин чыгыш кыйын. Misal детский futbol bizde başka, юношеский, подростковый başka, çoğun futbol 3 bölük futbolda, 3 mamile, 3 her türlü balaga neme kılış gerek. Үй билем дагы көнүп калдым futbolga. Келинчегим жардам берет. Анан ошо балдарым деле футболист, атасы деле анан колдошпай эле жок. Мен деле ошолорду колдоп, кайка барса эртең менен ушул эмелерин даярдап, кийимин даярдап, топторунан мынтип кайка барасыңар, канча күн ойнойсуңар деп эле өзүм анан узатчу болдум. Ушундай жеңип келсе экен, Баткендин аты чыкса экен, ушу балдардын ойногон ошол жолдошум менге кайтса экен деп эле тилеп калчу болдум. Abdurazak Murodil, Marg'ilon shaharida tug'ilganman. 56 yoshda kirdim. 7 yoshdan futbolga kirganman, mehnat stadioniga. Birinchi ustozim Karlov Viktor Nikolayevich edi. Futbolga kirishim sabab hali oldin SSR davrida ommaviy instruktorlar bo'lardi, sport bilan ishlaydigan odamlar. Bizni mahallada ko'rib, shu taklif qilib stadionga olib kelgan, mehnat stadioniga. Shu mehnat stadionda Karlovda ustozimiz qo'lida yurib, futbol sirlarini o'rganib keldim. O'zbekistonda futbol nechinchi yilda paydo bo'lgan? 1912-yil. Qayerda? Qo'qonda. Qo'qonda. Молодец, ana. Bilar ekan. Ikki orqadan tur. Oradan o'tkazishing kerak. Keyin o'yinda to'p tepayotganing aniq bo'ladi. Oradan o'tkaz. Ana to'xtat. 16 yoshda mehnat jamoasida katta komandaga, respublika musobaqalarga, komandaga, jamoaga qo'shilib o'ynadim. 17 yoshda 84-yildan 88-yilda Neftchi Farg'onaga taklif qilib 5 yillarda o'ynadim. U paytda SSR davrida Neftchi emas, Neftchani Fergana deyilardi. 88-yildan keyin 2 yil Avtomobilist Qo'qonda o'ynadim. Qo'qondan keyin Atlaschi o'zimizda Marg'ilon Oliy Ligada o'ynadim. Undan keyin Sharixonda o'ynadim. Oxirgi Tsimichiga borib, Tsimichida 2-ligada komandani Oliy Ligaga chiqqanimizdan keyin mana shu yerga yangi Marg'ilon shaharchaga kelib, 2000-yildan beri mana shu stadionda tugarak ochib, bolalar bilan ishlayapman. 23 yildan ichida shogirdlarim viloyat chempionlari bo'lgan, respublika chempionlari bo'lgan, Osiyo chempionlari bor. Jahon chempionatiga ham Nodir Kamolov ham
O'zbekiston terma komandasida qatnashib kelganman. Mana bu yangi Marg'ilon shaharchada bir 100 ming aholi bo'lsa, bir 50 ming aholida mana shogirdlarim, shu bolalar. Bu menga ham kasallik, ham haligi bu hayotimda, bu ham hunarim bo'lib qoldi. Men shu futbol orqali institutlarni bitirdim. O'zim hali ko'p trenerlarni ko'rib, komandalarda, jamoalarda o'ynab, tajriba ortib, hozir mana o'zi shu tajribalarni o'rgangan bolalarga tarqatyapman. Voy! O'yna! Ha, o'yna! Pasiyo! Voy, chaldi, chaldi. Men bitta misol aytaymi, biz o'tgan yili Qirg'izistonga, Issiqko'lga turnirga borganmiz. Hali kichkina bolalarni olib boruvdim musobaqaga. Hatto bitta eng kichkina bolalarimiz bor edi. Shu Turkmanistondan bitta komanda kelgan ekan, ularda ham bitta kichkina bola bor ekan. Shular biz 7 kun bo'lgan bo'lsak, gostinitsa bitta joyda yashaganmiz. Shular shunaqa do'st bo'lib qolgan. Shu hozir bolalardan so'rasa, shu bola olib ketishgan, hali akademiyaga ketgan shu bola. Hali ham shu bola u bilan haligi bir telefon do'stlashib, hali bir-biriga hali telefon qilib, bir-birini so'rab yurishadi. To'p necha gram bo'lishi kerak? Qo'lni ko'targan aytsin. Kim biladi? 450 gram. Malazes. 450 gramdan ortiq bo'lmaydi to'p. 2009-2010-yillarda biz O'zbekiston chempion bo'lganimizda finalda Paxtakor jamoani yutganmiz akademiya. Hozir mana Iskandarovlar, bular haligi Sharipov, biz mana Vastroyli, Farg'onali bolalar ularni yutishgan. Keyin mana shu Toshkent akademiyalar ochilganda bir nechta akademiya taklif qilgan. Yaxshi sharoitda beramiz deyishdi, oylik yaxshi qilib beramiz. Batga qaragandim. Bir qiziqdim, keyin keldim, bolalar bilan xayrlashmoqchi edim. Shu 40 ta bola qarab turgan, men o'talmadim shunda. Shu bilan men qolib ketdim. Mana shu stadionda 23 yildan beri ishlayapman. To'xtat, to'xtat. Endi qara. Ko'chga bilan to'g'ri bormaydi. Yaxshi ayolni. Ko'ryapsanmi? Sakramasmi? Biz oldin ota-onamizdan so'ramasdan stadion kirib ketardik yoshligimizda. Hozir yo'q, ota-onasi katta rol o'ynaydi bolalarning tarbiyasida ham, sharoit yaratishda ham. Oddiy ketdi, vaqtida yirtilsa, ketib olib berish kerak. Bir so'rab turish kerak, boryapsanmi, yo'qmi? 6 yoshdan bolalarni olaman. Kelgandan keyin hali ularga mashq bermayman. O'yin beraman, har xil qiziqarli o'yinlar beraman. To'p tashlayman, o'zim tomosha qilib qarayman. Kim nima qanaqa. Kimdir tosh teradi, kim to'p tepishni bilmaydi. Shuni bilasizmi, qancha mehnat ketadi shu bolani to'p tepishni o'rgatishdi. Hali pozitsiya futbolda bo'ladi, joyini juda ko'p. Men kattalarda ham ishlaganman. Toshloqda 2-ligada. Hatto o'zingizga loyiq bolalarni yig'ib olasiz taktika bo'yicha. Bitta mashg'ulot ko'rsatasiz, taktika. Ular tayyor bolalar. Tayyor bolalar bilan ishlash osonroq menimcha. Endi bilmayman. Men masalan hozir kichkinalar bilan ishlagan bo'lsam necha yil, kattalar bilan bemalol ishlayveraman, qiynalmasdan. Kattalar kichkinalar bilan ishlamaganlar bilmayman. Bola agarda qiziqishi bo'lsa, yuragida bolada bo'lsa, bunaqa sharoitda ham chiqaveradi. Bolalar klishkalarni ham kiringlar bolalar, ey. Shuni sonlarga kiringlar hammalar, hozir gaplashyapmiz. Rivida, krasivak,